Davom etamiz. Poytaxtimizda yashovchi ayol 35 million so'm pulini vishing firibgarlik oqibatida bank kartasidan o'g'irlatib qo'ydi. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiberxavfsizlik markazi fuqarolarni firibgarlikning ushbu yangi turidan ogoh bo'lishga chaqirmoqda. E'tiborlisi, vishing 1 va 88 kabi raqamlar bilan boshlanadigan xorij telefon raqamlaridan qo'ng'iroq qilish orqali sodir etilmoqda. Vishing telefon firibgarlik turi bo'lib, bunda firibgar o'zini o'ljasi yo'lmasa o'zini nishoniga aylangan jabrlanuvchiga telefon qo'ng'irog'ini amalga oshiradi. Telefon qo'ng'irog'i orqali o'zini tanishtiradi. Misol uchun, o'zini bankda ishlovchi yo'lmasa bankda xavfsizlik xizmatida ishlovchi xodim sifatida o'zini tanishtiradi. Mijozga sizni biz himoya qilamiz, sizga hujum bo'lyapti niqob ostida turli xildagi bahonalar ostida mana shu mijozni aldab, uni ishonchiga kirib unga kelgan ma'lumotlarni yo bo'lmasa SMS xabarni qo'lga kiritadi. Qo'lga kiritgandan keyin mijozning bank kartasidagi pul mablag'larini talon-taroj qiladi. Bu xorij telefon raqamlaridan qo'ng'iroq bo'lganda qo'ng'iroqqa javob bergan fuqaroga vishingchilar qo'llayotgan usul e'tibor qaratish kerak bo'lgan yana bir jihat. Oldin firibgarlar bitta fuqaroga yolg'iz o'zi hujum qilgan bo'lsa, endi bir vaqtning o'zida ko'pchilik bo'lib kiber tahdidlar uyushtirmoqda. Hozir firibgar atrofida kerak bo'lsa o'zini sheriklarini, kerak bo'lsa o'zini bir guruhini to'plab olib, telefon qo'ng'irog'i amalga oshirgan paytda jabrlanuvchini telefoniga bir vaqtning o'zida 5 dan yoki bo'lmasa 10 dan ortiq mana shu so'rovlar yuborish natijasida uni qurilmasidagi vaqtinchalik ishdan chiqarish yoki bo'lmasa vaqtinchalik faoliyatini vaqtincha cheklab qo'yishgacha harakatlar sodir etilyapti. Shunda jabrlanuvchilar ko'radi, o'zini mobil ilovasiga vaqtida kira olmayapti. Haqiqatan ham menga nisbatan hujum sodir etilyapti degan o'sha fikrga keladi. Jabrlanuvchini mana shu o'zi aytgan so'zlarga ishontirish maqsadida ham bir vaqtda o'zi so'rovlar jo'natib, uni vaqtinchalik faoliyatini cheklab qo'yishga erishadi. Firibgarlikning ushbu turi yaqin kunlarda tarqalishiga qaramasdan bunga ko'pchilik fuqarolarimiz aldanib ulgurdi. Mutaxassis aytishicha, bunday holatlarning sodir bo'lishiga odamlarning kiber gigiyenasi shakllanmagani va befarqligi sabab bo'lmoqda. Yaqinda kelib tushgan bir murojaatga ko'ra, Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi nafaqadagi ayol kishi unga telefon qo'ng'irog'i amalga oshiriladi. Telefon qo'ng'irog'i vaqtida o'ziga kelgan SMS xabarni aytadi. SMS xabarni aytgandan so'ng bank kartasidan 35 million so'm pullari talon-taroj qilinadi. Firibgar ma'lumotlarga faqatgina jabrlanuvchining o'zi tomonidan taqdim etilgan holatdagina ma'lumotlarni qo'lga kiritadi. Boshqa xil holatda qo'lga kiritishni texnik imkoniyatlar mavjud emas. Demak, bizga begona davlat kodlari bilan boshlanadigan xorij telefon raqamlaridan qo'ng'iroq bo'lganda hushyor bo'lamiz. Firibgarlar nayrangiga aldanib qolmang. Maqsuda Shirinboyeva, Jahongir Qosimov, Yoshlar.